Assalomu alaykum. Men mehribon, yaxshi insonlarim. Alhamdulillah, onamning operatsiyalari yaxshi o'tdi. Hozir reanimatsiyadalar. Gavhar klinikasining barcha shifokorlariga, mutaxassislarga, hamshiralarga, hamma xizmatchilarga tashakkur bildirmoqchiman. Onajonim 3 soatlik operatsiya qilib, eson-omon olib chiqib berishdi. Rahmat hammangizga duo qilganingiz uchun tashakkur. Bugun mani muxlislarim quchoqlab o'pib, onajon siz yaxshi ko'raman, boringizga shukur, sizdagi onam borligidan men baxtiyorman deb quchoqlab o'pib qo'yinglar iltimos sizlardan. Onam yurolmay qolgan edilar, ana endi bu yog'iga chop qilinib yuradilar. Xudo xolisi bugundan o'tib olsak hammasi yaxshi bo'ladi. Niyat qildim, onajonimni boshimga ko'tarib beraman. Bu yil umra haj safarlariga inshaalloh boraman va onajonim uchun qo'shiq aytmoqchiman. O'zimni muammolarim bilan onamni ezganlarimga juda afsusdaman. Mana bugun og'ir sinovli kun bo'ldi menga yana bitta va shu sinovli kundan iloyim manam onam ham o'tib olgan bo'lsinlar. Sinovli kunda mani onam yonlarida turgan, qo'llab-quvvatlagan, yordam bergan. Ehtiyot begona bo'lsa ham 10 ta yaqin insondan yaxshiroq insonlarga tashakkur bildiraman.